İnsan kadrini ulug'lash ve faol mahalla yili. Bu ezgu tashabbus yurtdoshlarimiz baxtu saodati uchun amalga oshirilmoqda. Davlatimiz rahbari topshirig'iga asosan Prezident administratsiyasi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, ichki ishlar hamda qator vazirlik va idoralar tarkibidagi rahbarlar Andijon viloyatida keng ko'lamli o'rganishlarni olib bordi. Ta'til kunlarida yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, aholining bayram kayfiyati, bozorlardagi narx-navo barqarorligini ta'minlash, shuningdek ijtimoiy soha obyektlari va aholi xonadonlarining tayyorgarlik masalalari ham respublika ishchi guruhi vakillari e'tiborida bo'ldi. Jarayonlar haqida muxbirimiz xabar qiladi. Inson qadri naqadar ulug'vor tushuncha. Prezidentimiz ta'biri bilan aytganda, inson qadri deganda biz avvalo har bir fuqaroning tinch va xavfsiz hayot kechirishini, uning fundamental huquq va erkinliklarini ta'minlashni nazarda tutamiz. Inson qadri deganda biz har bir fuqaro uchun munosib turmush sharoiti va zamonaviy infratuzilma tashkil etishni, malakali tibbiy xizmat ko'rsatish, sifatli ta'lim, ijtimoiy himoya tizimi, sog'lom ekologik muhitni yaratib berishni tushunamiz. Ha, bugun barcha sa'y-harakatlarimiz shu maqsadga qaratilgan. Oynayotgan rollariga qarab turib, bizi bolalarimiz ham tengma-teng o'ynab ketyapti. Biz ertaga tushmagandek bo'ldim. Men o'zim bolaligimni esladim. Hamma imkoniyatlar yaratilgan. Bozor ma'muriyati tomonidan biz xursandmiz. Davlatimiz rahbari topshirig'iga asosan respublika ishchi guruhi vakillari Andijon viloyatida keng ko'lamli o'rganishlarni olib bordilar. Ta'til kunlarida o'quvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, aholining bayram kayfiyati, qishki tayyorgarlik borasida yashash xonadonlari hamda ijtimoiy soha maskanlari, ko'p qavatli uylarning holati, bozorlardagi narx-navo barqarorligi kabi masalalar respublika ishchi guruhi vakillari e'tiborida bo'ldi. Ma'lumki, o'tgan yili dekabr oyining dastlabki kunidan Andijon shahrining 17 ta hududida yangi yil archalari bezatildi. Ular atrofida viloyat madaniyat boshqarmasi tomonidan turli ko'ngilochar tadbirlar, bayram dasturlari namoyish etib kelinmoqda. Yangi yilning dastlabki haftasida ham bunday dasturlar davom etdi. Andijon shahridagi viloyat teatri, ta'til kunlari mazkur Otaxon teatr har qachongidanda gavjum bo'ldi. O'tkir Hoshimov qalamiga mansub To'ylar muborak nomli asar asosidagi spektakl viloyat aholisiga taqdim qilindi. Chuqur mushohadaga, kulguli sahnalarga boy bo'lgan ushbu asar eng avvalo to'y marosimlar, turli tadbirlarni ixcham o'tkazish, yoshlar o'rtasidagi mehr-oqibat, sadoqat tushunchalar mahoratli aktyorlar tomonidan ochib berilgan. Bilasizmi? Siz xotirjam bo'ling. To'ydan keyin albatta yangi yilimizga yangi sovg'a sifatida kecha premyerasini o'tkazdik. Tomoshabinlar e'tiboriga havola etib kelmoqda. Mana bu gramozni ko'rdinglar, spektakl bo'lyapti. Juda ham yaxshi qabul qilishyapti. Biz endi shu dam olish kunlari, bundan tashqari yangi yil ertak tomoshasini qo'yib keldik bolajonlarimizga. Qor qizni qutqaring deb nomlanadi. Bu juda ham iliq kutib olishdi yosh tomoshabinlarimiz va bu bundan keyin shu 10-gacha yana davom etadi. Andijon shahridagi viloyat qo'g'irchoq teatri ham har kuni bolajonlar bilan gavjum bo'lmoqda. Jajjilar uchun atalgan teatr tomoshalari yangi yil ertaklari deb nomlangan. Hamma narsasi haqqoniy haqiqat holatda ko'rsatib bergan. Haqiqiy ertak, biz ertaga tushmagandek bo'ldim. Men o'zim bolaligimni esladim. Butun xalqimizga kelib ko'rishlarini, mana shunday madaniy hordiq chiqarishlarini istab qolardim. Bolalarimizni mana bu yil Toshkentga borilganda 9 ta bolamizni 6 medal bilan gimnastikadan kelishi, ungacha ashuncha mana karatechi o'g'il bolalarimizni kelgan yutuqlariga tan bermay ilojim yo'q. Qisqa muddatli dam olish kunlarida yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ularni turli mashg'ulotlarga jalb qilish, xususan teatr, konsert tomoshalari orqali ma'naviy dunyoqarashini boyitish maqsadida Andijon shahridagi yoshlar markazida ish bilan band bo'lmagan, hozirda bekor yurgan yoshlar daftariga kiritilgan yigit-qizlarga bayram dasturi namoyish etildi. Zahiriddin Muhammad Bobur nomidagi viloyat kutubxonasi 822 mingdan ziyod kitob fondiga ega. Ta'til kunlarida ushbu ziyo maskanida turli xil klublar faoliyat ko'rsatmoqda. Talabalar uchun zukko talaba, bir asar tarixi, ijodkor talaba kabi klublar borligi ishchi guruhda katta taassurot qoldirdi. Respublika ishchi guruhi Marhamat tumanida yoshlar uchun yaratilgan sharoitlar, jamoat xavfsizligi hamda yong'in xavfsizligi profilaktikasi yo'nalishlarida amalga oshirilgan ishlar bilan tanishdilar. Dastlabki manzil Erkin Vohidov nomidagi shaxmat maktabi bo'ldi. Bu joyda tashkil etilgan to'garakda qatnashuvchilar har doimgidan ko'paygan.
Agar xalqning qanday yashayotganini bilmoqchi bo'lsang, bozorini borib ko'r degan naql bejizga aytilmagan. Respublika ishchi guruhi a'zolari viloyatda barcha bozorlar, savdo komplekslaridagi narx-navo barqarorligi bilan yaqindan tanishdilar. Asaka tumani dehqon bozori, yog', un, guruch, qo'yinki kunlik ehtiyoj uchun zarur bo'lgan barcha turdagi mahsulotlarni arzon narxlarda xalqimiz uchun yetkazib berilishi mas'ullarning doimiy nazoratida. Bazarda şaraitler rosa yakışı. Biz kursanmız. Bundan aşı şarait bulmuyordu hiç geyirde. Biz her günü şu bazardan harit için kelimiz. Arzan nahlarda göğüs, tuğun masalatlarını alış. Minnodarımız. Nahlar yakışı, buna aşıçamaz. İstemol uchun sotuvga chiqarilishidan oldin har bir mahsulot laboratoriya tekshiruvidan o'tkaziladi. Yaroqliligi isbotlangandan so'ng sotuvga qo'yiladi. Ishchi guruh tarkibiga viloyatdagi kommunal soha vakillari ham biriktirilgan. Xavfsizlikka mas'ullar e'tiborini yirik savdo markazlari tortdi, chunki bunday maskanlar iste'molchilar bilan doim gavjum. Aholi va ishchi xizmatchilariga xavf solishi mumkin bo'lgan favqulodda holatlar o'rganildi. Aniqlangan kamchiliklarni joyida bartaraf etish choralari ko'rildi. Savdo xodimlariga texnika qoidalariga amal qilishga oid ko'plab maslahatlar berildi. Maqsadimiz har bir yurtdoshimizning xavfsizligini ta'minlash, inson qadrini ulug'lash dedi ishchi guruhi a'zolari. Shuningdek, profilaktik tadbirning manzili Andijon tumanidagi savdo obyektlari ham bo'ldi. O'rganishlarda aniqlangan kamchiliklarni bartaraf qilishga oid tavsiyalar olindi. Xonobod shahrida xavfsiz shahar loyihasi doirasida o'rnatilgan ko'chma nazorat maskanlarining holati ham e'tiborda bo'ldi. Shuningdek, savdo va xizmat ko'rsatish majmualaridagi xavfsizlik talablariga rioya etilishi, ehtimoliy favqulodda holatlarda ogohlantirish dasturlari, harakatlanish yo'nalishlari, kuzatuv kameralari nazorat qilindi. Qish faslida elektr energiyasi va tabiiy gazga bo'lgan ehtiyoj ortadi. Bu esa turli yong'in hodisalarining yuzaga kelishi ehtimolini oshiradi. Respublika ishchi guruhining faoliyati davomida mahallalar, aholi xonadonlari va muassasalarda profilaktik tadbirlar tashkil etildi. Targ'ibot, tashviqot ishlariga qaramay, ayrim fuqarolar tomonidan yong'in xavfsizligi qoidalarini qo'pol ravishda buzilishi oqibatida turli xildagi tan jarohati olish holatlari va moddiy zararlar yuzaga kelayotganligi aytildi. Aholi xonadonlari va ta'lim muassasalaridagi morikonlar tozalab berildi. Xonobod shahri aholisining teng yarmi tabiiy gaz tarmog'iga ulangan, qolgan yarmiga esa suyultirilgan gaz yetkazib beriladi. Respublika ishchi guruhi a'zolari Fozilmon mahalla fuqarolar yig'inda bo'lib, bu boradagi ishlar bilan ham tanishdi. Yosh bolalardan uzoqroq 1,5 metr rezina ichay bilan foydalaninglar. Qishda betalafot o'tkazish bo'yicha tadbirlar ketyapti. Tadbirlarni hozir bugun mana siz yuzda o'tkazyapmiz. Endi bir oyda gohida 20 kunda kelib qoladi, gohida 15 kunda. Kishi yozib, hech ham gaz balonidan qiynalmaganmiz o'g'lim. Ikkitadan berilgan balon xo'jalikka qarab, endi uchta xo'jalik bo'lsa uchtadan olingan. Rahmat yetkazib berayotgani uchun. Baliqchi tumanidagi ko'p qavatli uylarda yashayotgan aholining yashash sharoiti bilan yaqindan tanishish maqsadida ishchi guruh a'zolari hududdagi Avesto mahallasida bo'ldilar. Mazkur mahalladagi ko'p qavatli turar joylar to'la tabiiy gaz bilan ta'minlangan bo'lib, mavsumda uzluksiz yetkazib berilyapti. Ularning bugungi holati, atrofdagi obodonchilik, yong'in xavfsizlik talablari ko'zdan kechirilib, aniqlangan kamchiliklarni mas'ullarga bartaraf etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Bugun odamlarni hayotdan rozi qilish va ular uchun munosib turmush sharoitini yaratib berish birlamchi vazifaga aylangan. Respublika ishchi guruhi viloyatda bu borada amalga oshirilayotgan ishlarni ishchilik bilan davom ettirish bo'yicha o'zlarining tavsiyalarini berishdi. Har bir tuman, shahar va eng olis qishloqlarda o'tkazilgan uchrashuvlarda mavjud muammolar aniqlanib, ularni bartaraf etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Qisqa muddatli va samarali yechimga ega bo'lgan yo'l xaritalari ishlab chiqilib, kelgusi muhim vazifalar belgilab olindi.